Sharof Rashidov haykalini ko'rib, qayerda ekanimizni bilib olgan bo'lsangiz kerak. Biz Jizzax shahridamiz. Sovet O'zbekistonining rahbari bo'lgan Sharof Rashidov mana shu shaharning mashhur o'g'loni. U tug'ilgan mahalla sal naroqda joylashgan, uni ko'plar Moskva kolxozi deb ataydi hali ham. Shavkat Mirziyoyev, hozirgi O'zbekistonning hozirgi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham mana shu viloyatning o'g'li, u Zomin tumanida tug'ilgan. U shuningdek 96 va 2001 yillar o'rtasida Jizzax viloyatining hokimi bo'lib ham xizmat qilgan. Jizzax shahri haqida o'zi umuman kam eshitamiz, asosan katta shaharlar yoki vodiy haqida, Xorazm viloyati haqida, Samarqand haqida eshitamiz, lekin Jizzax haqida yangiliklarda kam ko'ramiz. Shuning uchun biz aynan Jizzaxga keldik. Jizzaxdagi aholi qanday yashayotgani, ularning o'y-fikrlari, saylovlardan nimalar kutayotgani, bugun ovoz berdimi, yo'qmi, kimga ovoz berdi, nima uchun, ana shularni bilish uchun biz aynan Jizzaxga keldik. Hozir ko'chalarda yurib, jizzaxliklar bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Ovoz berdingizmi? Ovoz berdik. Kimga ovoz berdingiz? Qaysi partiyaga? Endi shu o'zimizda yangi anov borki, departamentni yangi anonsi borki chiqqanku, o'shanga ovoz berdik. Yangi nomzodgami? Ha, yangi. Qaysi partiyadan ekanini bilasizmi uni? Qaysi partiyaligini endi bilmaymizda. Shu yaxshiligi bo'lsin-da, kim saylansam xalq uchun ishlashin. Shu bizdan nima deymiz yana? Shu paytgacha o'zi sizni okrugingizdagi deputatni taniganmisiz? Qandaydir siz uchun nimadir qilib bergan? Tanimagansiz. Tanimaganmiz. Jizzax shahri juda o'zgarib ketgan. Oldin kelganimda mana bu katta ko'chada azim chinorlar bo'lar edi. Hozir lekin yo'llar kengaytirilgan va daraxtlar kesib tashlangan, o'rniga mana ko'ryapsiz, ancha archalar. Ba'zilar aytadi, yo'llar kengaygani yaxshi bo'ldi deyishadi. Bu shaharning ko'rkiga ko'rk qo'shdi. Uning ustiga mashinalar ko'paygan, lekin ba'zilar o'sha eski chinor daraxtlarini sog'inyapti, chunki yozda bu yerda juda issiq bo'ladi, jazirama issiq va mana shu ko'chada piyoda yurish oson emas. Opa, nimaga yashirinyapsiz? Saylovda ovoz berdingizmi? Berdingizmi? Kimga ovoz berdingiz? Endi bilmasam. Bilmasdan ovoz berdingizmi? Ha, yo'q, bittar ovoz qo'ydim. Oti nima edi, esingizdami? Oti nima edi? Yo'q, otini bilmadim. Otini bilmaysizmi? Mayli, rahmat. Ba'zimga xalaqit bermaylik. Bozor qaysi tarafda uka? Boya bir rasmiydan so'raganimda aholisi, Jizzax shahrining aholisi 176 ming atrofida deyishdi. Saylovchilar soni 92 ming ta ekan. O'zi shahar sifatida aholisiga qarasangiz uncha katta emas ekan. Hozir biz odamlar, endi bugun yakshanba, saylov kuni, odamlar eng ko'p yig'iladigan joylardan biri bozor albatta. Bozorga borib bu yerda aholi bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Aka, ehtiyot bo'ling mashinadan. Saylovda ovoz berdingizmi? Assalomu alaykum. Berdik, xo'shkir. Endi konkret aytadigan bo'lsak, mana siz qanday muammoingiz bor, u yechib berishini xohlardingiz? Aynan siz yashayotgan mahalla yo ro'zg'oringizda yo o'zingizda? Asosiy masala, misol uchun, xalqimizning sog'ligiga ko'proq e'tibor. Mana shu aptekalarda sotilayotgan dori-darmonlarni, narxlarini bir real normaga tushirsa. Shu paytgacha bir deputatingiz bir narsa qilib berganmi? Yaxshilik yoki qandaydir muammolarni, mahallangizdagi muammolarni yechib berganmi deputat? Deputatlar endi teplada orqali mana ikkita domimiz bor, mahallamizda ikkita domimiz ham polni tomlari almashtirilib, podyezdlar remont qilib berildi. Shuning uchun katta rahmat. Deputatlar orqali? Ha, juda yaxshi. Rahmat sizga aka. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Saylovda ovoz berdingizlarmi? Berdik aka. Berib kelyapsizlar. Ha, berib. Nima o'zgaradi endi? Nima o'zgaradi? Saylov endi hammasi yaxshi bo'ladi endi, bilmadim aka. Nima yaxshi bo'ladi? Endi deputatlarga bo'ldi. Bu yo'q. Deputatlar shu paytgacha bir narsani o'zgartirdimi? Yo'q, yo'q, o'zgarmadi aka. O'zgarmadi. Hech narsa, gazimiz xohlasa. Nima o'zgarishini xohlardingiz? Shu gaz kelish, svet. Yana sharoit. Suvimiz yo'q aka. Oylikni ko'tarib bo'lsin. Oylikni ko'tarish kerak. Eng qolalisi shu. Boshqa narsa tilamayman, nima qilmayman. Shunga ishonib ovoz berdingizlar? Ha, shunga endi hammasi katta-katta va'da berib, nima qilyapti, shunga ishonib endi ovoz berdik. Qaysi partiyaga ovoz berdingizlar? Milliy tiklanish partiyasiga. Milliy tiklanishga? Ha.
Nimaga aynan shunga? Endi katta-katta va'da beryapti. Katta-katta va'dalar bo'ldi. Va'dalar eng katta bo'lyapti. Rahmat. Menda o'g'ingizda to'g'risini aytsam, biz o'g'lim bilan uchrashmaganmiz, masalan, borib o'sha yangida salib kelayotganmiz. Muammomiz poliklinikamiz bor edi. Poliklinikamiz hozir kuch bitdi, ana skorlar turayotgan bo'ldi. Baribir uzoqlik qiladi. Narada poliklinikamiz bor, baribir uzoqlik qiladi. Ketin bog'cha masalasi. Mana bu qazilarni qarang, bu Jizzaxda, Jizzax viloyatida bilasiz, yilqichilik ham zo'r rivojlangan. Jizzax atrofida ayniqsa xo'jaliklarda yilqichilik bilan, chorvachilik bilan shug'ullanishadi. Mana Jizzax qazisi. Yigirma beshinchi saylov uchastkasi. Bu yilgi saylov boshqacha bo'lyapti-ku. Bu yilgi bundan keyingi saylovlarga o'zi hamma o'zi ishonch bilan kelyapti. Men endi ovoz berganimdan keyin bu kishi saylansa haqiqatdan ham manimcha qilishadi-yu. Qilishadi, men shunga uyirindimman. Rahmat opa. Assalomu alaykum. Ovoz berdingizmi opa? Qaysi partiyaga? Adolat partiyasiga. Nega aynan adolatga? Adolatli ularni bizaga aytilgan murojaatda boshqasi o'sha narsaz ma'ruzalar ma'qul kelib, o'sha aholini nima ehtiyojlarini o'sha anolari har tomonlama sog'liq to'g'risida bu sog'lom avlod to'g'risidagi, ta'lim to'g'risidagi anolari yo'qqancha men Adolat partiyasini tanladim. Yoshlarga sharoitlarni yaratib beramiz. Bizani nimadir shu dom aholisidagi yetishmovchilik, gaz masalasi, kanalizatsiya masalasi, issiqlik tizimlarigacha hammasini qanoqqa kelishi biz shuni sayladik. Bayramona kayfiyat saylov uchastkasida. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Solingiz yaxshimi? Shunda bir filmga olsak bo'ladimi? Yo'q, taklif bor. Registratsiya qilamiz. Pasport so'rashyapti bu yerda. Ya'ni bu yetarli emas, pasport ham ko'rsatishimiz kerak. Mana. Guvohnoma o'tmasmikan? Guvohnoma o'tmas ekan, sizdan ham so'rashyaptimi? Pasport kerak ekan. Ha, kiraveramizmi endi? Rahmat. Kuzatuvchilar. Assalomu alaykum. Aynan nimani kuzatyapsizlar? Kuzatuvchi sifatida aynan nimaga e'tibor beryapsizlar? Endi Adolat partiyasining bu saylovchilarini biz kuzatmoqchi bo'lib turgan vaziyatimiz kimdir kimga nimadir o'rgatmoqchi bo'lganini kuzatyapmiz. Kimdir kimga ovoz ber deb buyruq beradi-ku, shu narsani kuzatyapmiz. Bo'lmasligi uchun. Shunday noqonuniy ishlar, noqonuniy vaziyatlar bo'lmasligi uchun shuni kuzatishimizligini. Hozir shu paytgacha qandaydir nohaqlik yoki mana shunday holat qayd etildimi? Hozir yo'q. Hozir kuzatilmadi. Hozircha yo'q. Undan keyin ham bo'lmaydi deysizmi? Kafolat bor. Qayerdan bilasiz? Shu yerdan. Jizzaxdan bo'lamiz. Lekin baribir kuzatuvchi sifatida hali Jizzax burguti nigohi bilan qarab turgan bo'lsangiz kerak, buzib qo'ymasin deb. Xuddi shunday, bu nigohni hech qachon ko'zdan qochirmaymiz. Sizlar ko'rolmayapsizlarmi? Bilmasam, ko'rarmiz za xizmatlarini qolaversa bundan buyog'i. Endi biz mahallani misol uchun kerakli narsasini qilib berishsin-da. Kerakmagan narsani qilib bermasin. Qanday narsa kerak? Misol uchun elektr energiyani tez uchib qolyapti. Otopleniya qilib bersin bizaga. Ana musorkalarimizni normallashtirib bersin. Hammasini qilib bersin-da. Elektr energiyani mana shitimizni tepaga chiqarib bersin dedik hammasiga. Uylarga qo'ydik, bizga ozroq bo'lsa ham yordam qilsin dedik aholi uchun. Endi shu paytgacha shuni qilib berishga harakat qilishgan bu deputatlar bir narsa qilishganmi? Yo'q-da. Yo'q. Qilmagan. Yo'q. Ovoz berdingizmi? Endi. Endi? Endi boramiz. Qachon bormoqchisiz? Hozir, bir yarim soatdan. Qayerda saylov uchastkangiz? Qulama fuqarolar yig'ini. Kimga ovoz beraman deyapsiz? Yo qaysi partiyaga? O'zlidir. O'zlidirga. O'zlidir dedi. O'zlidir. O'zlidir. O'zbekiston liderlar demokratik partiyasi. Ha. Nima uchun aynan shu partiyaga? Endi shu partiya o'zi yo'qotdi. Shu uchun. Nimasi bilan? Shu nimasidan yo'qishini
saylovda ko'ramiz. Sizga nima qilib berishi mumkin? Endi xalqqa endi ko'ramiz, endi saylangandan keyin. Nima qilib berishim? Aniq bir narsa kutmayapsiz, a? Yo, yo. Hali undaqa kutish. Endi ko'ramiz, saylovaraylik ham. A, vaqt ajrati borib saylab nima qilasiz agar hech narsa bir aniq narsa kutmayotgan bo'lsangiz? Endi ko'ramiz-da, endi qani saylovaraylik ham. Aka, bozor shu yoqdami? Katta bozorda. E, u yoqdami? Assalomu alaykum. Nimagadir salom bersam, Jizzaxda aliga olishmaydi ko'chada. Yo, mikrofonim bo'lganga ham. O'zi Jizzax xalqi juda ham mehmondo'st xalq. Ayniqsa ovqatlarini yaxshi ko'raman. Ovqatlarini porsiyalari shunaqa katta. Jizzaxlik tanishim aytayotgandi. Jizzaxda hammaning qorni bor. Chunki porsiyalar juda katta, Toshkentdagiga qaraganda deyapti. O'tib ketaylik. Uf, yo'llarni. Bozor atrofida yurish oson emas ekan. Assalomu alaykum. Ovoz berdinglarmi? Qaysi partiyaga? Liberal demokratik partiyaga. Nimaga aynan shu partiyaga? Yoqdi. Oldingizga o'tay deyapman, mashina o'ldiradi deb qo'rqayapman-da. Mana keldim, akini ko'rsataman. Nima qildi? Asfalt ketdi, 2000 dollar ketdi shu odam. Xo'jbo. Xo'jbo qutdilar, mashina qildi ular. Kecha yaqinda biz buzishdi mana yer. Qilingan asfalt. Qacha qilasiz, yaqinda qilamiz shuni o'qitdi. Mana ahvol, mana ahvol shu. Men voy, lider demak, pastasiga ovoz berganim. Ular aytadi, o'sha xatto onasiga, talabiga javob beramiz debdi. Endi ko'ramiz, endi saylovchilar qanday bo'ladi. Assalomu alaykum. Sichqonlar yuribdimi yo kalamushmidi? Yo'g'ida. Aniq bu narsa qilmadi. Yo'q, katta narsa qildi. Mayli, rahmat. Katta narsa qildi, lekin nima qilganini bilishmaydi. U odamdanmi? Aka, sizdan bir savol so'raylik. Qochmang endi. Kimga ovoz bermoqchisiz? Adolat partiyasiga. Nega aynan adolatga? Adolatlikda ular. Adolatlik. Biz deputat nima qilish kerak o'zi? Xalqqa yordam berish kerak, xalq tinglash kerak, aka. Shuni tipi yuqoridagilarga aytish kerak. Bo'ldi. Menga masalan, men ishlayman raddumda. O'ylaymizni oshirib berishini xohlayman. O'ylaymiz kam. O'yla bir bitta odamga 600 ming oylik kamlik qiladi. To'g'risi, nima qilaman yashirib? Shuning uchun partiya o'zlariga ovoz bersak, o'ylaymizni oshirarmikan. Ha. O'zingiz gapirib olsangizchi bir. Ha, rahmat. Qavolanib ketma o'zingda. Nima qo'rqib orqangizga qarab olyapsiz? Usti zo'rku. Palto zo'rku bu. Tombi paltomi nima bu o'zi? Siz kimisiz? Bobur. Qanaqadir bir va'dasi bilan yo saylovoldi dasturi bilan esingizda qoldim bro? Yo'q, borib ko'rib, o'zimizga mos nomzodga ovoz beramiz. Ha, borganda hal qilasizmi? Borib. Bu deputat bo'lsa kerak-da, qochyapti. Ha. Tog'asi deputat. Tog'asi deputatmi? Siz tog'ingiz deputat ekan-a? Shu bizda ko'proq gaz-da, gaz problem. Nima hal bo'ladi deb umid qilyapsiz? Hech nima hal bo'lmaydi ular to'g'risida. Nimaga o'zi kiresiz? Unda nima ovoz berdingiz? Ha, endi berib qo'ydik-da. Nima qilib berishini xohlardingiz? Hamma sharoitlar Xudo xolasa yaxshi. Prezidentimizga rahmat. Sharoitlar to'g'rilab qo'yibdi, ish qilib. Kamchiliklar yo'q balajonim. Londonga istirohat ketaman. Besh baland boqaman buni orqasida. Qizlar, saylovda ovoz berdinglarmi? Men borib berib keldim, berib keldik. Berib keldingizmi? Qaysi partiyaga? Milliy tiklanish partiyasiga. Nega aynan milliy tiklanishga? Endi shunga kelishdik, shunga berdik. Yo, nimasi bilan yoqdi masalan? Shunga bira qoldikda Xo'jayinim bilan kelishib. O'rningizga o'tirib olay. Men gapirib ketdim. Nima hamma qochib ketyapti-yu bu? Gapirib. Mehmondo'st xalq deyishgandi. Qaysi partiyaga ovoz bermoqchisiz?
Ben misol için hiç kasperte kavuz bilmiyorum. Ne maga? Şeylerimiz loy bu yöntüde de. Asfalt kabir maga. Bana şehir geçe bot piladı böyle. Halka botta duramız. Çünkü bor indi bilmesem. Şunu şüphe et geçe diputatlığa aitken misler kelip köçelerini. Korkun kurs açtı, kabir şey yaptı, kabir yaptı dedim. İlken bizi kuça geçe kıymadı. Kavlap taşıgan, kavlagan joylarıyam çukur bu yöntüde.